Bu zip instrumenti Dilshod aka. Kalitbon bering. Ko'zingiz oldingizda plombalarni uzib ochyapmiz. Shunaqa keladi Koreyadan plombalangan bo'lib. Ha. Mana bularni yechib tashlasa bo'ladi. Ha, uni yechib tashlasangiz bo'ladi. Ключ bilan. Ha, bu ani aspallarni qilmaslik uchun qilinganda ustiga. Xo'sh. Bu yoqdan o'taman. Shpris. Shpris Germaniyaniki. Filtr ключ. Filtr Yechadigan ключ. Moy to'kadigan shlanka. Вороток. O'ziga kerakli головка lari, ключ lar hammasi. Hamma bittada hamma. Zapaslar. Zapaslar. Zapaslari. Hammasi joyida. Mana shu серийный nomeri. Seriya nomerga da qilingan. Ana o'zini qo'yib olsak. Assalomu alaykum Murodjon aka, qandaysiz? Ishlaringiz bo'lyaptimi, charchamayapsizmi? Akkumulyator ikkita bor. Magnitofoni bor. Bor. Assalomu alaykum hurmatli Mr. Develon va Develon O'zbekiston kanali muxlislari. Mana navbatdagi DX 320 LC model ekskavatorimizni Qashqadaryo viloyatiga baraka qildik. Ko'rishingiz mumkin, hozir отгрузка jarayoniga keldik. Topshirgani. Xudo xolasa, mana mijozimizga topshiryapmiz 320 talik ekskavatorimizni. Buni umumiy og'irligi 32 tonna, kovush hajmi 1.7 kubatura. Ko'rishingiz mumkin. Janubiy Koreyada ishlab chiqarilgan. Janubiy Koreya mahsuloti Develon. Assalomu alaykum Mr. Develon va Develon O'zbekiston kanali muxlislari. Bugun ajoyib kun. Bugun DX 320 LC 7 modelini Qashqadaryo viloyatiga baraka qildik va yonimizda mijozimiz Dilshod aka turibdi. Dilshod aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Xush kelibsiz Rahmat, aka. salomat. Muborak bo'lsin Rahmat, aka. salomat. Tegidan shamol o'tib tursin. Ha, nasib Barakali bo'lsin. ekskavator Barkamizda bo'lib bo'lsin. aka. Rahmat. Yaxshi foydalar olib kelsin Shunday, aka, shunday. inshaalloh. Kalitini sizga rasmiy ravishda topshiramiz va firmamiz nomidan kichkina Ha. sizga va sizni ekskavator ishingizga arzimagan sovg'amiz bor. Rahmat, Xo'p, rahmat. birinchi ulardan boshlasak, Shunday, shunday. Samsung brendiga tegishli Ha. blender aka sizga sovg'a qilamiz aka. Yaxshilikka ishlating aka. Salomat bo'ling. Va Dilshod aka, sizga rahbarimiz tomonidan qimmatbaho soatni taqdim qilamiz Rahmat, aka. rahmat. Yaxshilikka Salomat ishlating aka. bo'ling, rahmat. Baraka, barakali ekskavator Shunday, bo'lsin. rahmat. Sizlarni ham- Ekskavator to'g'risida nima deya olasiz? Sizlar yo ma'qul keldi, surishtirdik, yaxshi brend ekan. Ishlaringizga omad, yaxshi rivojlarni bersin, savdolaringizni nasib Amin. bo'lsa biz ham baraka topaylik. Amin. Aytganingiz Salomat kelsin. bo'lsin. Sog' bo'ling. Salomat Dilshod aka, bo'ling, rahmat. yaxshilikda ko'rishaylik, salomat bo'ling aka. Mayli, rahmat. Sog' bo'ling, salomat Salomat bo'linglar, bo'ling, yaxshilikda sog' ko'rishaylik, sog' bo'linglar. Mayli, rahmat. Sizlarga ham shunaqa texnika kerak bo'ladigan bo'lsa, pastda ko'rsatilgan telefon raqamlariga bemalol murojaat qilishinglar mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'linglar.